yo'l patrul xizmati xodimlari, ya'ni bizning faoliyatimiz davomida yo'l harakati qatnashchilari tomonidan dislokatsiya o'zi qanday bo'ladi? Kim tomonidan imzolanadi? Muhr bilan tasdiqlanishi shartmi? Yo'l patrul xizmati xodimining ism-sharifi ko'rsatilishi kerakmi degan savollar ko'plab berilmoqda. Ijtimoiy tarmoqlarni kuzatsak ham dislokatsiyaga oid bahsli munozaralarni kuzatishimiz mumkin. Ko'rsatuvimiz davomida ushbu savollarga javoblar beramiz. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2018-yil 1-dekabrdagi 975-son qarori bilan tasdiqlangan yo'l patrul xizmat xodimlarining yo'l harakati qatnashchilari bilan o'zaro munosabatlari hamda maxsus moslamalardan foydalanish tartibi to'g'risidagi nizomning 2-bob 9-bandida transport vositasi to'xtatilgan joyda yo'l harakati qatnashchisi, ya'ni haydovchi yo'l patrul xizmat xodimining aynan ushbu hududga biriktirilganligi to'g'risidagi Ichki ishlar vazirligi tomonidan tasdiqlangan shakldagi dislokatsiya ko'chirmasi bilan tanishishi mumkinligi belgilangan. Shuningdek, ushbu nizomning 4-bob 18-bandida yo'l harakati qatnashchisi o'zi to'xtatilgan hududda yo'l patrul xizmati xodimi dislokatsiya asosida xizmat olib borayotganligi to'g'risidagi dislokatsiya ko'chirmasi bilan tanishish huquqiga ega ekanligi belgilangan. Mazkur nizomning 6-bob 27-bandida transport vositalarining oqimi hamda yo'l sharoitini inobatga olgan holda ko'chma fotoradarlar hamda mobil komplekslar biriktirilgan yo'l patrul xizmati xodimlarining kunlik dislokatsiyasi tasdiqlangan bo'lishi lozimligi ko'rsatib o'tilgan. Yo'l harakati qatnashchilaridan aynan ushbu bandga e'tibor qaratishlarini so'raymiz. Sababi, ko'chma fotoradarlar hamda mobil komplekslar biriktirilgan yo'l patrul xizmati xodimlarida aynan kunlik dislokatsiya ko'chirmasi bo'lishi lozimligi belgilangan. Nizomning 8-bob 42-bandiga ko'ra yo'l patrul xizmati xodimi belgilangan dislokatsiyadan tashqarida xizmat olib borish taqiqlanganligi, dislokatsiyadan tashqarida yo'l patrul xizmati xodimi tomonidan rasmiylashtirilgan ma'muriy bayonnomalar huquqiy oqibatlar keltirib chiqarmasligi belgilangan. Shuningdek, ushbu bandda yo'l transport hodisasini yuzaga keltirish mumkin bo'lgan qoidabuzarliklar sodir etilganda yo'l patrul xizmati xodimi tomonidan belgilangan dislokatsiyadan tashqari hududda ham ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirish huquqi borligi belgilangan. Ushbu holatda yo'l harakati qatnashchisining yuqori turuvchi organga yoki saf bo'limi yoki bo'linmasi boshlig'iga qilgan murojaati asosida xodimning xatti-harakatiga nisbatan xizmat tekshiruvi davomida huquqiy baho beriladi. Ko'chma fotoradarlar hamda mobil komplekslar biriktirilmagan yo'l patrul xizmat xodimlarining dislokatsiya ko'chirmasi kunlik bo'lmaydi. Sababiga oydinlik kiritamiz. Toshkent shahar Mirzo Ulug'bek tumani misolida oladigan bo'lsak, aynan bir chorrahaga biriktirilgan yo'l patrul xizmati xodimi dislokatsiya ko'chirmasidan foydalangandan so'ng undan keyingi smenaga keladigan yo'l patrul xizmati xodimiga aynan o'sha dislokatsiya ko'chirmasini topshirib xizmatni tark etadi. Bu degani yo'l patrul xizmat xodimining aynan ism-sharifi dislokatsiya ko'chirmasida belgilanmaydi. Dislokatsiya ko'chirmasi aynan xodimga emas, xizmat o'tash hududiga biriktiriladi. Uchta smenada xizmat olib boruvchi xodimlarda ham xuddi shunday. Birinchi smenada dislokatsiya ko'chirmasidan foydalangan yo'l patrul xizmat xodimi ikkinchi smena kelgan vaqtida dislokatsiya ko'chirmasini topshiradi. Ikkinchi smena ham xizmat faoliyatini yakunlagandan so'ng dislokatsiya ko'chirmasini 3-chi smena kelgandan so'ng topshiradi va xizmatni tark etadi. Dislokatsiya ko'chirmasiga sektor xaritasi tushirilgan bo'lib, xarita ostida yo'l patrul xizmat xodimi aynan qaysi ko'chalarda yoki kilometrlarda xizmat olib borishi mumkinligi belgilanadi. Ayrim yo'l harakati qatnashchilari yo'l patrul xizmati xodimi aynan bir postga, ya'ni chorrahaga biriktirilgan deya noto'g'ri talqin qilishadi. Aslida esa yo'l patrul xizmati xodimi chorraha atrofidagi boshqa ko'chalarda ham harakat xavfsizligini ta'minlashga mas'ul hisoblanadi. Ushbu aynan hududlar dislokatsiya ko'chirmasida ham belgilangan bo'ladi. Ijtimoiy tarmoqlarda yo'l patrul xizmati xodimining yonida dislokatsiya ko'chirmasi bo'lmagan hollarda yo'l harakati qatnashchisi me'yoriy hujjatlarini bermaslik holatlarini ham ko'plab kuzatishimiz mumkin. Ushbu holatga huquqiy baho beradigan bo'lsak, Vazirlar Mahkamasining 975-son qarori bilan tasdiqlangan nizom talablariga ko'ra, yo'l harakati qatnashchisi faqatgina yo'l patrul xizmati xodimi bodi kamerasi xizmat olib borgan taqdirda me'yoriy hujjatlarni bermaslik huquqiga ega ekanligi belgilangan. Nizomga ko'ra, yo'l harakati qatnashchisining talabiga ko'ra, dislokatsiya ko'chirmasini taqdim qila olmagan yo'l patrul xizmati xodimi tomonidan rasmiylashtirilgan ma'muriy bayonnoma harakat qatnashchisining yuqori turuvchi organga yoki saf bo'limi va bo'linmasi boshlig'iga qilgan murojaati asosida tekshiruv o'tkaziladi va tekshiruv davomida ma'muriy bayonnomaga hamda yo'l patrul xizmati xodimining xizmat faoliyatiga huquqiy baho beriladi. Ushbu jarayonda yo'l patrul xizmat xodimi yo'l harakati qatnashchisining talabini bajarmaganligi uchun belgilangan qaror talablarini buzganligi inobatga olinadi hamda O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2017-yildagi 34-13-sonli qarori talablari asosida belgilangan tartibda intizomiy javobgarlikka tortiladi. Ijtimoiy tarmoqlarni kuzatgan vaqtimizda yana bir holatga ko'zimiz tushadi.
Yo'l patrul xizmati xodimlari umuman olganda ichki ishlar organlari xodimiga berilgan tanbeh yoki xayfsan jazolarini ko'pchilik fuqarolar oddiy jazo deb hisoblashadi. Aslida esa ushbu jazolar berilgan muddatdan boshlab 1 yil davomida xodimlar har 3 oyda beriladigan rag'batlantirish hamda boshqa mukofotlardan mahrum bo'lishadi. Ko'rsatuvimiz yakunida barcha yo'l harakati qatnashchilaridan belgilangan qoidalarga amal qilishlarini, qoidalarni chetlab o'tib, o'zi va o'zgalar salomatligini xavf ostiga qo'ymasliklarini so'rab qolamiz. Salomat bo'ling, yo'lingiz bexatar bo'lsin.